Sochlaringizni jon, siyrak va o'z rangini yo'qotyaptimi? Oqargan sochlarni tabiiy qo'yaytirish uchun natural darkening tabiiy ingredientlar malhamli sovuni sochlaringizni tuzilishini tiklaydi, bosh tirsak qonaylanishini yaxshilaydi. Soch o'sishini tezlashtiradi va ichki tomondan follikulani mustahkamlaydi. Soch to'kilishini darhol to'xtatadi va sochlarni zich, sog'lom porlashini tiklaydi. Har qanday yoshdagi erkak va ayollarimiz foydalanishlari mumkin. Mahsulot narxi 79 ming so'mni tashkil etadi. Albatta, mahsulotni qo'lingizga olganda to'lovni amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi. O'zbekiston bo'lib yetkazib berish xizmati mavjud. Siz buni hozir pastdagi tugmaga bosgan holatda buyurtma berishingiz mumkin bo'ladi.